Xabar berganimizdek, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev hududlar iqtisodiyoti aholi turmush sharoitlari bilan yaqindan tanishish maqsadida Surxondaryo viloyatiga tashrif buyurdi. Davlatimiz rahbari amaliy tashrif davomida energetika, agrosanoat, savdo va qishloq xo'jaligi loyihalari bilan tanishdi. Bunyodkorlik ishlarini ko'zdan kechirdi. Bugungi kunda hududlarning yuksalishi uchun umumiy yondashuvdan chekinilgan holda alohida chora-tadbirlar ishlab chiqilmoqda. Prezidentimizning har bir safari esa bu yangi rivojlanish yo'li, iqtisodiy, ijtimoiy va infratuzilma sohalaridagi o'sishni belgilovchi katta miqdordagi qo'shimcha resurs deganidir. Eng yuqoridan quyi qatlamlarga mahalla fuqarobay ishlash mexanizmlarining samarasi aholi hayotida qay darajada aks etmoqda. Davlatimiz rahbarining Surxondaryo viloyatiga amalga oshirgan tashrifi mohiyatida ham avvalo mana shu yerda yashayotgan yurtdoshlarimizning farovon turmushini ta'minlash, ularni ishli qilish, yillar davomida to'planib qolgan masalalar yechimi mujassam. Mamlakatimiz yalpi ichki mahsuloti yildan yilga o'sib bormoqda, yoki yanada oddiyroq aytganda aholining daromadlari o'sishi, sanoat, kichik biznesdagi muvaffaqiyatlarga hamohang, jamiyatda elektr energiyasiga bo'lgan talab ham kundan kunga ortib boryapti. Albatta, o'sib borayotgan ehtiyojlarni qondirish uchun yangi istiqbolli loyihalar zarur. Qayta tiklanuvchi energiyadan foydalanish esa jahon mamlakatlari oldida turgan asosiy masala. O'zbekiston ham rivojlanishning mana shu yo'lidan bormoqda. Tasvirlardagi Yaydoq maydon Surxondaryo viloyatining Sherobod tumani hududi bo'lib, quyosh fotoelektrostansiyasi quriladigan joy. Dunyoning ko'pgina davlatlari inqiroz sharoitida shu kabi yirik loyihalarga qo'l urishga, mablag' ajratishga jur'at qila olmay turgan bir paytda bizning Sherobodda qurilishi boshlanishi albatta bu tarixiy voqea. Prezident Shavkat Mirziyoyev viloyatga tashrifini aynan mana shu loyihaga start berishdan boshladi. Bunda ham o'ziga xos ma'no mujassam, zero elektr energiya boshqa soha va tarmoqlarni rivojlantiruvchi, harakatga keltiruvchi kuch. Qolaversa, quyoshdan elektr energiya olish bu nafaqat iqtisodiyot tarmoqlari, aholi uchun qulay, balki ekologik toza mahsulot, tabiatga va uning boyliklariga insoniy yondashuv degani hamdir. Biz bu qarorga bugun kelganimiz yo'q albatta. 2019-2030 yillar davrida O'zbekiston Respublikasining yashil iqtisodiyotga o'tish strategiyasini tasdiqlash to'g'risidagi prezident qarorida 2030 yilga borib qayta tiklanuvchi energiya manbalarini yanada rivojlantirish va ularning ulushini elektr energiyasini ishlab chiqarish umumiy hajmining 25% dan ko'prog'iga yetkazish, 100% gacha aholi va iqtisodiyot tarmoqlarini zamonaviy, arzon va ishonchli energiyadan foydalanish imkoniyati bilan ta'minlash rejasi qo'yilgan. Ushbu marosimda surxondaryolik nuroniylar, videokonferensiya orqali Osiyo taraqqiyot banki vitse-prezidenti Ashok Lavasa, Birlashgan Arab Amirliklarining energetika va infratuzilma vaziri Suhayl Al-Mazruiy ishtirok etdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev mamlakatimizda tejamkor va ekologik xavfsiz iqtisodiyotni ta'minlash bo'yicha qator ishlar amalga oshirilayotganini ta'kidladi. Hammalaring xabarlaring bor, iqtisodiyotimizning barcha sohalarini jadal sur'atlar bilan rivojlantirish bo'yicha, energiya resurslar bilan ta'minlash bo'yicha katta ishlar qilinyapti. Dunyoda elektr energiyani ishlab chiqarishda atrof muhitga bo'lgan ta'sir tobora oshib, iqlim o'zgarishlariga olib kelayotgani sir emas. Shuning uchun respublikamizda samarali resurs, tejamkor va ekologik eng asosiy xavfsiz iqtisodiyotni ta'minlash bo'yicha qator muhim ishlarni boshladik. Bunda ayniqsa qayta tiklanuvchi energiya manbalari asosida elektr energiyasini ishlab chiqarish ko'lamini kengaytirish bo'yicha oldimizda muhim masalalar turibdi. Kuni kecha o'tkazilgan yashil o'sish va global maqsadlar uchun hamkorlik 2030 sammitida ham biz bu yo'nalishdagi o'zimizni katta-katta aniq-aniq rejalarimizni belgilab oldik. Xususan 2030 yilga borib quyosh elektr stansiyalari quvvatlarining 5000 ga, shamol elektr stansiyalarini 3000 ga va gidroelektr stansiyalar quvvatini 4000 megavattga yetkazishni reja qildik. Ushbu yangi quvvatlar hisobiga 2030 yilga borib elektr energiyasini ishlab chiqarish umumiy hajmi qayta tiklanuvchi manbalar ulushi 25% dan o'sishni reja qilyapmiz. Bu juda katta marra. Buning uchun Xalqaro moliya korporatsiyasi, Osiyo taraqqiyot banki, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki va boshqa yirik institutlar bilan muhim kelishuvlarga erishdik. Jumladan Masdar, Birlashgan Arab Amirligi, Total RN, Fransiya kompaniyalari tomonidan Navoiy va Samarqandda har birining quvvati 100 megavatt bo'lgan quyosh fotoelektr stansiyalari joriy yil yakuniga qadar ishga tushiriladi. Shuningdek, Samarqand va Jizzax viloyatlarida quvvati 200 megavatt bo'lgan
quyosh fotoelektr stansiyalari, Qoraqalpog'istonning Beruniy va Qarauzak tumanlarida quvvati 100 megavatli shamol elektrostansiyalari, Buxoro va Navoiyda umumiy quvvati 1,5 ming megavat bo'lgan 3 ta shamol elektrostansiyalarini qurish bo'yicha kelishuvlarni imzoladik. Albatta, Surxondaryoda ham elektr energiyasi ishlab chiqarishda katta salohiyat mavjud. Mana biz katta-katta hamkorlarimiz bilan, ilmiy tahlillar bilan Surxondaryoda bu ishni boshlashimiz shart ekanligini hamma tahlillar shuni isbotini ko'rsatyapti. Bugun viloyatda elektr ta'minotini mustahkamlash uchun Sarosiyo tumanida 75 megavatli Zarchob gidroelektr stansiyasining kaskadi qurilishi yakunlanmoqda. Zarchob 1G joriy yilning mart oyida muvaffaqiyatli sinovlardan o'tkazildi. Zarchob 2 gidroelektrostansiyamiz joriy yil iyunda, mana shu oyda ishga tushiriladi. Qayta tiklanuvchi energiya manbalari tarmog'ini rivojlantirishga bizga yaqin hamkor bo'lib, o'z hissasini qo'shish istagida bo'lgan xorijiy yetakchi kompaniyalar soni ortib borayapti. Albatta, bizni bu quvontiradi va bugungi mana shu tamal toshimiz Surxondaryoda kelajakda muqobil elektr energiya ishlab chiqarish bo'yicha zamin bo'ladi, lekin bu boshlanishi bo'ladi. Juda katta niyatlarimiz bor, buni mutlaqo boshqa yo'lga chiqarish. Surxondaryoni imkoniyati juda katta. Ochiq aytsak, 25 yilga kechikkanmiz, lekin mayli kech bo'lsa ham, hozir qilganimiz ham katta xalqimizga manfaat keltiradi. Quyosh fotoelektr stansiyasini qurish bo'yicha Osiyo taraqqiyot bankining texnik ko'magida o'tkazilgan tanlovda 5 ta eng dunyoda ilg'or va nufuzli kompaniyalar ishtirok etgani fikrimizni yaqqol dalilidir. Fotoelektr stansiyasi barpo etish bo'yicha ushbu tanlovda Birlashgan Arab Amirligining Masdar kompaniyasi biz uchun eng maqbul takliflarni berdi. Mazkur kompaniyaning 260 million dollarlik to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalari hisobiga Sherobod tumanida 601 gektar maydonda yaqin 2 yilda, lekin hozir biz gaplashamiz, buni tezlashtirish bo'yicha shuning uchun keldim berga, nimaga desangiz, tajriba orttirdik biz. Mana Navoiy viloyatida o'tirgan tajribalarimiz Surxondaryoda Sherobodda tezlashtirish, yiliga quvvati 557 megavatt bo'lgan quyosh fotoelektr stansiyasi barpo etiladi. Shuningdek, yangi podstansiya va 50 kilometr uzunlikdagi elektr uzatish tarmog'i ham quriladi. Bu juda muhim. Mana bitta shu fotoelektrostansiyani qurish natijasida Surxondaryoning o'zida 340 million kub metr gaz tejalib, eng kamida 350 mingta xonadon elektr energiyasi bilan ta'minlanadi. Mana shuni albatta qilishimiz kerakligini hayotni o'zi majbur qilyapti. Shuning uchun eng muhimi, har bir kilovatt soat elektr energiyasi 1.8 sent narxida sotib olish imkoniyati paydo bo'lib, bu respublikamiz iqtisodiyoti uchun, Surxondaryo iqtisodiyoti uchun juda katta yutuq va aholiga juda katta yengillik. Umuman, mana shu bugungi stansiyani barpo etilishi, undan ishlab chiqarayotgan elektr energiya va yangi infrastrukturalar albatta viloyatimizni rivojlanishiga katta turtki beradi. Xudo bergan imkoniyatdan foydalanish bo'yicha hali harakatlar qilganimiz yo'q edi. Mana men Zarchob 1, Zarchob 2 ni aytib, eslaringda bo'lsa kelganimizda u ham xuddi bizga bir ertakdagi edi. Qisak bo'lar ekan. Xudo xolasi shu kunlar keladiki, mana shu 2-3 yildan keyin agar shu jarayonni rivojlantirsak, Surxondaryoning iqtisodiyotiga juda katta zamin, turtki, katta-katta investorlar keladi. Xabarlaring bor, yaqinda mana Afg'oniston ishbilarmonlari bilan katta loyihalar qilganimizda 600 millionga yaqin kontraktlar qo'l qo'yildi. Albatta, ular savol beradi. Infrastruktura qanday? Elektr energiya narxi qanday? Umuman yo'l xarajatlari qanday degan katta-katta masalalar ko'ndalang turibdi. Hamkorlarimiz bizga mana shu ishni bugun kechiksalaring ham boshlasalaring ertaga oldilaringdan chiqadi. Iqtisodiy barqarorlik ta'minlaydigan ularda xulosalari bor. Ushbu katta yutuq bilan yana bir marta hammalaringni tabriklab, sizlar bilan birgalikda tamal toshini qo'yib, buni katta nazoratga olib, tezlashtirish bo'yicha hamma ishlarni qilamiz. Aytishkiraki, Sherobod quyosh fotoelektr stansiyasi qurilishi tender savdolarini o'tkazishda Osiyo taraqqiyot banki texnik va moliyaviy maslahatlari bilan ishtirok etdi. Masdar kompaniyasi Abu Dabi hukumatining Mubadala investitsiya kompaniyasining sho'ba korxonasi va qayta tiklanadigan energetikaning yetakchi vakillaridan biri. Bugungi kunda dunyoning 30 dan ortiq mamlakatlaridagi loyihalarga 20 milliard AQSh dollaridan ortiq mablag' yo'naltirgan. Marosimda hamkorlarimiz O'zbekistonda so'nggi yillarda amalga oshirilayotgan islohot investorlarni o'ziga tortayotgani, bu esa yirik loyihalarga moliyaviy ko'mak ko'rsatish imkonini berayotganini alohida ta'kidlashdi.
Janob oliylari, biz O'zbekistonda aynan Markaziy Osiyo hududida mana shu mintaqada qayta tiklanuvchi energiya elektr energiyasi ishlab chiqarish borasida yetakchi bo'lishiga, ilg'or bo'lishiga hissa qo'shishga muvaffaq bo'layotganimizdan juda ham mamnunmiz. Janob oliylari, biz sizni mamlakatingizni iqtisodiyotni isloh qilishni juda jadal va juda oqilona boshlagan va buni eng muhim yo'nalishlarda, xususan mana shu qayta tiklanuvchi energiya, ya'ni toza energiya kabi sohalarda ham jadal olib borayotgan mamlakat deb bilamiz va bu yo'nalish aynan hozir butun dunyoning katta e'tiborida bo'lgan yo'nalish hisoblanganligi bejiz emas. Shundan so'ng prezident Shavkat Mirziyoyev quyosh fotoelektr stansiyasi qurilishi munosabati bilan uning poydevoriga kapsula qo'ydi. Yuqorida ta'kidlanganidek, ushbu fotoelektr stansiya quvvati 457 megavatt va har yili quyoshdan 1.4 milliard kilovatt soat elektr energiya ishlab chiqariladi. Bu 350 mingdan ziyod xonadonni elektr bilan ta'minlash uchun yetarli degani. Qolaversa, har bir kilovatt soat elektr energiyasi 1.8 sent narxida sotib olish imkoniyati paydo bo'lib, bu respublikamiz iqtisodiyoti uchun juda katta yutuq va aholiga yengillikdir. Loyihani amalga oshirish hisobiga yiliga 340 million metr kub tabiiy gaz iqtisod qilinadi. Quyoshdan elektr oladigan ushbu loyihaning bugun kamol toshi prezident tomonidan qo'yilishi Surxondaryo xalqi uchun tarixiy voqea bo'ldi. Azizlar, shunday kunlar bo'ladi. Qachon kim shunday yaxshi kunlarda odamning xotirasida oylar, yillar o'tishman o'shadi. Ammo bugungi kun inson xotirasida, Surxondaryo xotirasida abadiy abadiy qoladi. Hech o'ylaganmidingiz shunday voqealar bo'ladi? Hech qanday men o'ylaganim yo'q. Men emas, mendan boshqa insonlar ham o'ylagan yo'q. Surxondaryoda shunday quyosh energiyasi bo'ladi. Endi mana shu narsalar nasib bo'lsa, 1 yil, 2 yilda qurilsa, Surxondaryo bir go'zal viloyatga aylanadi. Bu qurilgandan keyin qancha-qancha ish joyi bo'ladi. Qancha-qancha ishchilar, yoshlar ish bilan ta'minlanadi. Zavod, fabrikalarimiz ish boshlaydi. Va Surxondaryoning bu iqtisodni ko'tarish emasmi, azizlar? Ushbu loyiha O'zbekiston hukumati tomonidan Osiyo taraqqiyot banki ko'magida amalga oshirilayotgan umumiy quvvati 1 gigavatt bo'lgan quyosh fotoelektr stansiyalarini qurish dasturining bir qismi hisoblanadi. Dastur O'zbekiston energetika vazirligi va investitsiya va tashqi savdo vazirligi tomonidan amalga oshiriladi. Tasavvur qilish kerak bu narsani. 601 gektar yer ajratilgan, shu yerda hozir shu stansiya quriladi. Qurilish paytida o'zi faqatgina qurilish paytida mingtadan ortiq yurtdoshlarimiz ish joyi bilan ta'minlanadi. Aytaylik, injeneriya tomonidan yuqori darajali ish o'rinli bo'ladi. Bu oddiy ishchilar emas. Bu degani biz muhtaram prezidentimizga topshiriq berdilar, kadrlarni tayyorlashimiz kerak. Bu sohada biz qiladigan ishlarimiz hali juda ham ko'p, nihoyatdan ko'p. Bu yil yana qaysi stansiyalar ishga tushadi? Shu haqda ham ma'lumot bersangiz. Bu yil sanoat darajasida elektr energiyani ishlab chiqaradigan ikkita stansiyamiz, ikkita fotoelektr stansiyamiz ishga tushadi. 100 megavatt bittasi Samarqandda, bittasi Navoiyda, har bittasi 100 megavatt quvvatiga ega. Bu bittasi Mazdar kompaniyasi tomonidan quriladi, ikkinchisi Fransiyani Total Eren kompaniyasini ishga tushiradi. Bittasi sentyabrda, bittasi dekabrda. O'rta Osiyoda eng katta bo'lgan quyosh elektr stansiyasining qurilishi boshlandi. O'zbekistonda, O'rta Osiyoda va Yevropada eng arzon tarif asosida kelishuvlar boshlandi va bu albatta bizlarni quvontirmay qolmaydi. Nimaga quvonamiz? Chunki birinchidan bu sohaga chet ellik investorlarning qiziqishi juda ham o'sdi va prezidentimiz rahbarligida amalga oshirilgan islohotlar natijasida ular O'zbekistonga milliardlab dollarlar investitsiya qilib 20 yil, 25 yil ichida shu investitsiyalarni
meyvalarni ko'rishga tayyor. Ushbu dastur mamlakatda tobora ortib borayotgan elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyojni qondirish uchun 2030-yilga qadar 5 gigavatgacha ekologik toza quyosh energiyasini ishlab chiqarish strategiyasining muhim tarkibiy qismlaridan biri hisoblanadi. O'zbekistonda quyosh energiyasining yalpi salohiyati deyarli 51 milliard tonna neft ekvivalentiga teng. Bunday yashil loyihalarni amalga oshirish qanday iqtisodiy samara berishi, qayta tiklanadigan manbalarning mamlakat energetika tarmog'iga qo'shilishi va iqlimga salbiy ta'sirini kamaytirishini tasavvur qilish qiyin emas. Shuningdek, belgilangan dasturga muvofiq Samarqand va Jizzax viloyatlarida quvvati 200 megavatdan bo'lgan quyosh fotoelektr stantsiyalari, Qoraqalpog'istonning Beruniy va Qorao'zak tumanlarida quvvati 100 megavatli shamol elektr stantsiyalari, Buxoro va Navoiyda umumiy quvvati 1.5 ming megavat bo'lgan 3 ta shamol elektr stantsiyalarini qurish bo'yicha kelishuvlar imzolangan. 2030-yilga borib mamlakatimizda quyosh elektr stantsiyalari quvvatlarini 5000, shamol elektr stantsiyalarini 3000 va gidroelektr stantsiyalar quvvatini 4000 megavatga yetkazish maqsad qilingan. Surxondaryo viloyati azaldan anor yetishtirishda boy tajriba to'plagan. Dashnobod, Sherobod anorlarini mamlakatimizning barcha hududlarida yaxshi bilishadi. Biroq vohaning asosiy maydonlarida paxta, g'alla va boshqa donli ziroatlar, oziq-ovqat ekinlari ekilganligi sababli anor asosan aholi tomorqalarida parvarishlangan. Lunda qilib aytganda, boldek shirin mevani yirik maydonlarda yetishtirish e'tibordan chetda qolgan edi. Keyingi paytda qishloq xo'jaligi ekinlari erkinlashtirilib, xususiy sektorda mahsulot parvarishlash yo'lga qo'yildi. Bu tanti dehqonlarning izlanib, hududning iqlim va tuprog'iga mos mevalar parvarishlashga qiziqish oshirdi. Xususan so'nggi 3 yilda agrar tarmoqda yuz berayotgan o'zgarish va yangilanishlar shirobotliklarning anorchilikni rivojlantirishga ishtiyoqini yo'qotdi. Davlatimiz rahbarining viloyatga tashrifidagi navbatdagi manzil tumandagi Sardorbek Sultonbek mas'uliyat cheklangan jamiyat tomonidan tashkil etilgan anorzor bog' bo'ldi. Soha vakillari hududning tuproq unumdorligi va quruq havosi anor yetishtirish uchun juda mos ekanligini, boshqa joylarga nisbatan bahorning barvaqt kelishi tufayli anor 20-25 kun avval gullashini prezidentimizga ta'kidlab o'tdilar. 180-200 kun mobaynida quruq hamda issiq havoning saqlanishi, bu vaqtda amalga oshiriladigan agrotexnik tadbirlar anor mevalarining yaxshi yetilishi, shirador va xushta'm bo'lishini ta'minlashini asoslab berdilar. Gapning ochig'i, fikrimiz boshida ta'kidlaganimizdek, bu joylarda bir paytlar chigit va g'alla ekishga ekilgan u, lekin o't va qamish bosib, yerning o'zi suygan urug' yoki ko'chati o'tkazilmagan edi. Tumandagi O'zbekiston massivi hududida bugun 524 ta tomorqa xo'jaliklari hamda 29 ta tadbirkorlik subyektlari tomonidan 1700 gektar maydonda yer sog'ingan anorzorlar tashkil etildi. Fermer Sanjarbek Allanazarov 60 gektardan ortiq yer maydonining 43 gektariga 30 ming tubdan ziyod qozoqi qoradona anor ko'chatini o'tkazdi. Dastlabki ekkanlari 7-8 oyda, keyingi yerga suqqan ko'chatlari esa 3 oyda o'z nishonasini ko'rsatdi. Davlatimiz rahbari tarkibida turli darmondorilar, biriktiruvchi to'qimalar, mikroelementlar mavjud. Posti va hatto ildizi shifobaxsh xususiyatga ega ushbu ne'matni yirik maydonlarda yetishtirish, agrotexnikasini to'g'ri yo'lga qo'yish, parvarishlash, biologik ishlov berish jarayonlari bilan ham qiziqdi. Xususan bu jannat mevasi yetishtirishda suvdan oqilona foydalanish borasida alohida to'xtalib o'tdi davlatimiz rahbari. O'z navbatida mintaqamizda suv taqchilligi dolzarb masalalardan biri bo'lib turgan hozirgi paytda anorzorlarni tomchilatib sug'orishni yo'lga qo'yish, bog'dan daromad olina boshlagandan keyin esa tomchilatib sug'oriladigan yer maydonlari hajmini yildan yilga oshirish talab qilinadi. Bu borada surxondaryoliklarga zarur tushunchalar berish kerakligini ta'kidladi prezidentimiz. Suv ham do'st, ham dushman dedi prezident. Undan oqilona va kerakli foydalanish hosildorlik va uning ortidagi daromadning asosiy garovi ekanligini har jihatdan tushuntirib berdi davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev. Men kelganimki yana nima imkoniyat yaratayli sizlarga qo'shimcha qiymat bo'lishini qayta ishlab chiqarish. Anorni postog'i ham dorida, hamma narsasi dorida. Agar shuni bir ilmiy asoslangan rejalar qilsak, albatta uni mutlaqo boshqacha qayta ishlab chiqarish manfaati. Ana shunda keyin boshqa bozorlarga ham chiqib ketadi. Hozir mana hamma sharoit yaratyapmiz. Mana menga hokim aytayapti, 10 ming gektarga yetkazamiz. Bu yilda o'zi bilan deydi. 300 ming tonna anor degan. Albatta, uni qayta ishlasak, bu juda katta manfaat bo'ladi odamlarga, ishchi joyi bo'ladi. Anorchilikni ilmiy, nazariy 10 yillik tahlil yo'q. Anorni ekish uchun yerni tarkibini o'rganish, anorni qaysi iqlimda, qayerda to'g'ri ekish, qaysi navoni buni nimalar qilsa bo'ladiki, iqlim sharoitida Surxondaryo sharoitimiz respublikamizda bironta joyda yo'qdir, Xudo bergan yo'q. Endi shu katta ishni boshlayapmizmi? Ularga laboratoriya olib berish. Qaysi davlatda rivojlangan? Mayli u davlatni iqlimi boshqa, lekin metodika, texnologiyasi bir bo'ladi. O'shani olib kelib, o'zimizning iqlimimizga moslashtirib, qandaydir metodika qo'llanma, mana bunday bo'ladi. Yosh boshlanuvchilarga. Ikkinchidan, biz xonadonlarimizga ham, tomorqamizga ham anor ekamiz, lekin
o'sha tomorqada kasallikka qarshi kurash bir kasallikka avuç bersa buni to'xtatib bo'lmaydi. Bu Surxondaryo maktabi boshqacha bo'lishi kerak. Farg'ona maktabi boshqacha. Bu umuman ikkita yiqilib, ikkita harakat, ikkita yer, ikkita odamlar, dunyo qarash. Ikkinchidan Surxondaryoda albatta birinchi qadamlarni qo'yyapmiz. Tomorqada kamida 20 sotik yer bor. Bu katta boylik. Hamma yerda ham bu boylik yo'q. Yerda limonni ham, xurmoni ham, anorni ham kerak bo'lsa, kelajakda 30% yerlarda paxtadan, g'alladan ajratib, shuni rivojlantirishimiz kerak. Bu raqobat bardosh, bozorbop, chet elga chiqishga imkoniyatimiz bor, mahsulot shu bo'ladi. Bu tomorqada ham 20 ta xurmoning bo'lsa, tayiga chisnoq yeksang, seni boqib beradi 20 sotik yer. Lekin unga shuni navi qanday bo'ladi? Ishlovi qanday bo'ladi? Ilmi qanday bo'ladi? Sotib oluvchanlik qanday bo'ladi? Raqobat bardoshlik qanday bo'ladi degan savolga agar biz javob topmasak, yuraveramiz. Shuningdek, fuqarolardan mulkchilik shaklining o'zgarishi, yerga haqiqiy egalik qilish ko'nikmasining oshishi Sherobodda juda ko'p muammolarga yechim bo'lishini ham prezidentimiz alohida qayd etdi. Boisi yaxshi hosil olish manfaatdorlik degani. Manfaatdorlik bor joyda o'sish bo'ladi. Ayniqsa qishloq xo'jaligida manfaatdorlik ustuvor bo'lgani uchun ham mirishkor dehqon har bir imkoniyatdan unumli foydalanish payida. Yurtboshimiz nihoyatiga bizni qo'llab-quvvatlayaptilar-da. Ayniqsa bu anorchilikka alohida e'tiborda 2017 yil mana shu Surxondaryo viloyatida yanvar oylarida edi. Shu 12-13 yanvar kunlarimi degan televizor ko'rib o'tirganda anorchilikni rivojlantirish va ko'paytirish borasida alohida g'oya bergandilar. Shunda xursand bo'lgandim. Sababki o'rtada 15-20 yillar anorchilik, bog'dorchilik e'tibordan chetda qolgan edilar-da. To'g'ri, vahovada emas. Lekin xalqimiz uchun, prezidentim uchun men shu yerga kelib ishlayman deb jazm qildim. Lekin bu yerda viloyatining hokimlari ham, tuman hokimlari, ayniqsa mana ko'ryapsiz, hozirgi paytda har bir narsani ilmga bog'lamasak ishol bora olmaymiz. Samarasi oxirgi natijaga erisha olmaymiz. Ko'zlangan maqsadimizga erisha olmaymiz. Chunki biz shu paytgacha ota-bobolarimiz tajribasi bilan ishlaganmiz. Lekin endigi kun ilmga tayanib ishlaydigan davr keldi. Agrar universitetdan Termiz filiali borib shu anorchilik yo'nalishi 2020-21 yillarda ochilganligi. Yerda yosh olma qizlarni ko'rdim. Ko'rganimdan keyin mana shu yerda ilmiy markaz qildik. Hozir 10 ortiq shogirdlarimiz, tadbirkorchilarimiz, olma qizlarimiz bor. Biri zarar ko'rganlarga qarshi ishlash bo'ladigan bo'lsa, biri Surxondaryo iqlim sharoitida mana shu suvdan samarali foydalanish tomchilatib o'sildi. Yana biri esa yangi navlarni mahalliylashtirish ustida ish olishi boryapti. An'anaviy anor yetishtirish agrotexnikasi juda oddiy, lekin o'ziga xos sir-sinoati bor. Buni o'zlashtirsangiz, hosil cho'g'i ham, daromad ham oshib boraveradi. Mamlakatimizda mulkchilik shaklining o'zgarishi, fermerlik harakati keng quloch yoyishi orzularimga qanot bo'ldi, deydi Sardorbek Sultonbek, mas'uliyat cheklangan jamiyati rahbari Sanjar Allanazarov. Bu anorimiz tez rivojlanishiga sababi biz mana prezidentimizning tashabbuslari bilan shu Surxondaryo Sherobod tumani anorzorga e'tibori uchun bizda 43 gektar anorzor oldik. Undan 30,100 dona ko'chatimiz bor, gektarga 100 tadan. Buni birinchi ekishdan ekkan paytlarimiz 2 yil ko'chat ekkanman. Mana shu yerdan kesganman. Buni mana yonidan 5 ta tena qo'yganman. 5 tena mana qarab ko'rib turibsiz. Mana 8 oy bo'ldi. Buni qator orasidan bizlar ko'kat ekdik. Eksport bor. Ko'kat ekib, xudoga shukr, mehnatimizga yarasha daromad qildik. 1 milliardga yaqin daromad oldik. Mana shuncha qilgan ishimiz 50%ini xarajatlarimiz chiqarib bo'ldik. Qozoqni oldi. Hozir 8 oy bo'ldi, 1 yil bo'lguncha bunda 3 kilo, 4 kilo, 5 kilogacha shu bilan anor hosil olamiz. Sherobod tumanida 48 ta mahallaning 33 tasi anor yetishtirishga ixtisoslashgan ekan. 2020 yilda anorzorlarning umumiy maydoni 2427 gektarni tashkil qilgan. Shundan 992 gektari aholi tomorqasida, 1435 gektari fermer xo'jaliklari va tadbirkorlar tomonidan yetishtirilmoqda. Bir yilda tumanda o'rtacha 29.2 ming tonna anor yetishtirilib, shundan 21.2 ming tonnasi ichki bozorga, 8 ming tonnasi eksportga chiqariladi. Anor yetishtirish bilan 5,5 ming nafar aholi shug'ullanib kelmoqda. Joriy yilda tumanda hosildorligi past bo'lgan 3005 gektar paxta va g'alla maydonlari o'rnida 51 ta fermer xo'jalik
xo'jaligi va tadbirkorlik subyektlari tomonidan anor bog'lari tashkil etilgan. Ushbu yangi ekilgan bog'larda 3 yildan so'ng 18 ming tonna hosil olinib, uning 8 ming tonnasi qayta ishlanishi va 10 ming tonnasi eksport qilinishi rejalashtirilgan. Hazrat Alisher Navoiyning Farhod va Shirin dostonida Farhod o'z sevgilisiga eng go'zal tuhfa sifatida anorni sovg'a qilgan. Yoki bo'lmasa, Kamoliddin Behzod asarlaridagi eng go'zal o'xshatish, eng go'zal kompozitsiya bu anorga ishlangan kompozitsiya. Shundan bo'lsa kerak, ushbu kompozitsiyaning dunyo bozoridagi bir qiymati juda ham bir baland narxlarda baholanadi. Qolaversa, buni barakasi to erta bahordan kech kuzgacha gullayveradi, meva tugaveradi. Buni xususiyatiga keladigan bo'lsak, qonni tozalaydi, zudlik bilan aynan chanqoqni qoldiradi. Dunyo bozorida aynan buning sharbati eng qimmatbaho sharbatlardan biri hisoblanar ekan. Anor yetishtirish bo'yicha xorij texnologiyalari va usullarini qo'llay olmaymiz. Negaki, anor yetishtiradigan Turkiya, Malayziya, Eron, Chili, Ozarbayjon, Janubiy Koreya kabi davlatlar dengiz bo'yida joylashgan bo'lib, ularning iqlimi mo'tadil. Anor ekib qo'ysang, o'zi hosil beraveradi hisob. Bizda esa qish sovuq, yoz issiq bo'lgani bois, qishda anorni ko'mib qo'yishimiz kerak. Yozda esa muntazam sug'orib turish talab etiladi. Bu borada Toshkent davlat agrar universiteti Termiz filialining yosh tadqiqotchi va talabalari bilan kechgan muloqotda kengroq munosabat bildirdi davlatimiz rahbari. Xususan yosh olimlar, ilmiy muassasalar, tuman va viloyat hokimligi mutasaddilari oldiga anorchilik tarmog'ini boshqarish tizimini tubdan takomillashtirish, mahalliy anor navlari va istiqbolli navlar kolleksiyasini ilmiy asosda tashkil etish, anorchilik uyushmasi faoliyati samaradorligini oshirish, anor mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi va turlarini yanada ko'paytirish, anorni qayta ishlash bo'yicha zamonaviy texnologiyalarni joriy etish, sohaning eksport salohiyatini oshirish, o'zbek anor brendini yaratish, shuningdek anorchilik sohasidagi ilg'or tajribalarni respublikamizning barcha hududlarida tatbiq etish borasida alohida topshiriqlar berdi davlatimiz rahbari. Yaqin yillargacha anor asosan aholi tomorqalarida yetishtirilardi. Yirik maydonlarda yetishtirish e'tibordan chetda bo'lgan. Hurmatli prezidentimizning tashabbuslari bilan vohamizda ko'plab anorzorlarning barpo etilishi biz tadqiqotchilar uchun anor o'simligida ilmiy tadqiqot ishlarini olib borish, agrotexnikasi bo'yicha maxsus qo'llanmalar, o'quv adabiyotlar yaratish imkoniyatini berdi. Shuningdek, bizning oliy dargohimizda ham agronomiya anorchilik ta'lim yo'nalishini tashkil etilishi bu sohaga berilayotgan katta e'tibor deb hisoblayman. Oldinlari anorlarimizni biz oddiy egatlab sug'urganmiz. Hozirgi kunda biz mana shu Sherobodda opamiz Masturaxon opamiz bilan birgalikda Sherobod anorchiligida ilmiy asoslangan milliy maktab, ustoz shogird maktabini tashkil etib, ilmiy ishlar olib bormoqdamiz. Anorlarimizni tomchilatib sug'urganimizda albatta iqtisodiy samaradorlik yuqori ko'rsatkichga ega bo'ladi. Sababiki bizda shu suvlarimiz ancha tejaladi. Shuningdek, anor o'simligiga berilayotgan o'g'itlar, mineral o'g'itlar faqatgina shu ildizi orqali anor tubiga boradi va atrofda tuproqlarni meliorativ holatini yomonlashishiga olib kelmaydi. Hozirgi kunda men o'sha anor kasalliklari va ularga qarshi kurashishda kimyoviy preparatlardan emas, balki biologik preparatlarni qo'llash bo'yicha ilmiy tadqiqot olib bormoqdaman. Bu biz uchun nima uchun kerak? Hozirgi kunda aholimiz ham, fermerlarimiz ham faqat zararkunanda kasalliklarga tezroq qarshi kurashish uchun kimyoviy preparatlarga murojaat qilmoqda. Bu juda ham noto'g'ri, chunki kimyoviy preparatlar tez samara berishi mumkin, lekin u aholining salomatligiga ham, tuproq iqlim sharoitimizga ham va ekologiyamizga ham zarari bor. Chunki kimyoviy moddalar preparatlar tarkibida parchalanmaydigan moddalar bor. Shuni hisobga olgan holda mening ilmiy tadqiqot ishim biopreparatlarni qo'llash. Hozirgi kunda buni oldini oluvchi choralar ko'ryapmiz. Ya'ni kasallik va zararkunandalarga qarshi oldini oluvchi choralar ko'ryapmiz. Kuzda 1% iso suyuqligini qo'lladik. Bahorga kelib esa 3% iso suyuqligini qo'llash orqali oldini olish, ya'ni zararkunanda kasalliklarni qochirishlarni olib bordik. Lekin agar bular hosilga kirib bo'lgandan keyin eng ko'p zararkunanda kasallik keyin hujumga o'tadi. O'sha paytda men kimyoviy preparatdan emas, biologik preparatlarni qo'llamoqchiman. Ya'ni biologik toza, organik toza mahsulot olamiz. Uni bemalol qayta ishlashimiz ham mumkin va eksport qilishimiz ham mumkin. Bundan tashqari anorning dorivorlik xususiyatini hisobga olsak, buning ildizidan tortib mevasigacha dori bor. Uni dorivorlik hisobga olsak, uni bemalol farmatsevtikada ham, kosmetologiyada ham bemalol qo'llashimiz mumkin bo'ladi. Agar u organik modda, organik mahsulot bo'lsa. Innovatsion rivojlanish vazirligi qoshidagi jamg'arma hisobidan o'z mutaxassisliklari bo'yicha ilmiy izlanishlar olib borayotgan yosh olimlarni xorijdagi yetakchi ilmiy markazlarga qisqa muddatli stajirovkalarga jo'natish, ta'lim grantlarini ajratish borasida aniq vazifalarni qo'ydi prezident. Shuningdek, Toshkent davlat agrar universiteti Termiz filiali nomini o'zgartirish masalasi ko'tarildi.
innovatsiya va investitsiya borasidagi bilim va ko'nikmalarni puxta egallagan mutaxassislar tayyorlaydigan muassasa maqomini berish taklifi ilgari surildi. Viloyatning agrar tarmoqdagi istiqboliga e'tibor qaratsak, 5,5 ming gektar yangi uzumzor barpo qilinadi. Eksportni yana 10 million dollarga qo'shish, anorzorlarni yana 10 gektarga kengaytirish, hosildorlikni esa 230 ming tonnaga qo'shish, tomorqa egalarining sonini esa 62 mingtaga yetkazish borasidagi tashabbuslar bu taklifning qay darajada to'g'ri ekanligini ko'rsatib turibdi. Bu sa'y harakati va tashabbuslar minglab odamlarning bandligini ta'minlaydi. Shu bilan birga turmush darajasini yuksaltiradi. Anor eksportini yanada oshirib, Surxon vohasining tabiiy va totli mevalarini jahonga ko'rsatadi. Sherobodda anori yo'q uyning o'zi yo'q. Ayniqsa Kattabog' mahallasi mirishkorlari o'z tomorqasida asosan anor yetishtirishadi. Hududdagi har bir xonadonda eng kamida 40-50 tub anor daraxti parvarish qilinmoqda. Yaxshigina daromad manbai. Ming bir dardga davo mevalar shoxi bir mavsumda 3 marta ketma-ket gullab, meva tugadi. Mana bu nishonalarga qarab bu yilgi hosilning cho'g'ini chamalash mumkin. Prezidentimiz anorchilik bilan shug'ullanib kelayotgan sulola Abdurahmon Karimovning xonadoniga tashrif buyurdi. Nechta sotik yeringiz bor? Yerda anor ekkanda ham 22 sotim. Umuman 32 sotim. 32 sotim. Nechta farzand bor? 6ta farzandim bor. 4ta qiz, 2ta o'g'il. O'g'illarim ham shu anor ekishni sinovlarini o'rgatganman. Mana 350 tup anorim bor shu yerda. Shundan o'tgan yil 12 tonna hosil olib, umumiy daromadim 69 million daromad qilganman. Meni xonadonimga tashrif berganingizdan juda xursandman. Umringizda uzoq bo'lsin. Sog' bo'ling. Birga bo'laylik. Mani eng katta niyatim mana shu sizga o'xshagan mehnat qilgan xalqimizni hammasini ham shu mehnatga da'vat qilib, hech qaysi davlat, hech qaysi millat mehnatsiz bo'lmaganda, hech qayerda bo'lmaydi. Mana sizni Sabirxon Anorchi degan nomingiz bekor ketmagan. Mehnatingizda tasavvur qiling, 10 yil oldin, 15 yil oldin boshlaganingizda hech kim ishonmagan-ku sizga. Yo'q, men yoshligimdan shu anorning kelgan. Ana ko'rdingiz anorchi. Bularga samolyot qilish kerak. Qaysi samolyot qaysi oyda necha marta kelish kerak? Surxondaryoning termaziga ular o'zlari shunday olib kirib, o'zi nayrada kutib olakan qilish kerak o'zlarini vakili. Bu avvalambor sifat buzilmaydi, ikkinchidan vositachi bo'lmaydi, daromad ularniki bo'ladi. Hozircha daromad ularniki emas, 70% yo'l kirada azob ketyapti. Mehnat qilgan tagi rohat beradi, ham moddiy boylik, ham ma'naviy, ruhiy tetiklik. Mana shunday g'urur, iftixor paydo bo'ladi. Prezidentimiz oilasi bilan samimiy muloqot qildi. Assalomu alaykum. Voy rahmat sizlarga. Voy ne assalomu alaykum. Qani otingiz nima sizda? Husanbek. Voy rahmat sizlarga. Birdan beri kutardim. Ona qizim siz. Ha? Voy molodets. Bog'cha qizmi bu? Ha? Bog'cha qizmi? Yo, bog'cha qizi, bog'chaga boryapti. Ha, yaxshi. Bog'cha yaxshimi o'g'li? Yaxshi, yaxshi. Tarbiyachi juda ham yaxshi. Hozir bo'ldimi? Yaxshi, juda ham yaxshi. Yaxshi qiz bo'lib, o'qimishli bo'lib, kelajakda yaxshi doktor, muallim bo'lsangiz, mana shu hozirgi meni eng katta niyatim shu. Kelishdikmi? Rahmat. Rahmat. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Shu u xonadonda egasizlar-a? Ha. Necha kishi turasizlar bu? 6 kishi. Mana hozir menga aytib berdilar, anordan daromadni aytib berdilar. Mehnat bo'lmasa daromad bo'lmaydi. Mana shu anorda, mana shu hovlida, tomorqada qilgan mehnatlaring uchun rahmat. O'zi butun dunyoda mehnat qilgan odam hech qachon xor bo'lmaydi. Mana siz qancha tajribani, qanda mehnat qilgansiz. Endi bular siz bilan menga nisbatan ham 2 barobar ko'p mehnat qilish kerakda. Endi aql mehnat qilish kerak. Aqlli kitobni o'qib ko'proq nevaralarimiz ham sog'salomat bo'lish kerak. Mana xo'jayiningizga men bugun orden berayotgan bo'ldim. Menga aytib bergan gaplari men uchun eng ma'qul narsa. Nima uchun? Bilasizmi? Menga o'z har bir oila o'zi mehnati bilan tinchlikni yaratsa, har bir xonadon o'zi mehnat qilishga o'rgatib olganimizda edi. Sizlarning oilalaringizga o'xshab davlatimizda umuman kam ta'minlangan oilani o'zi bo'lmasdi. Shuning uchun sizlarga men minnatdorchilik bildirib, iloyim mana shu farzandlaringizning kamolini ko'ringlar, nevaralaringizning baxtini ko'ringlar. Sog' bo'ling. Rahmat. Umringizga uzoq bo'lsin. Davlatimiz rahbarining tashrifi Surxondaryo viloyatidagi 4 ta muhim masalaning yechimiga sabab bo'ldi. Birinchisi eng avvalo odamlarni oila tomorqasidan oqilona foydalanib boy qilish. Paxta bizga manfaat bermadi. Paxta birimiz ikki qilmadi endi. Faqat paxta ertalab turib paxtaga bordi, kechasi qilib paxtaga keldik, daromad qilmadik-ku. Mana hozir endi o'zimiz mana tekstil kombinatlar quryapmiz, o'zimiz klasterlar yaratyapmiz. Xudo bergan imkoniyat bor Sherobodda. Misol uchun Farg'onaga nisbatan, Andijonga nisbatan 50 kun erta bo'ladi. Hamma narsa 3-4 marta daromad olsak bo'ladi. Kelajakda rejalarimiz bizda bitta narsa.
oilani daromadini ko'paytirish. Bitta rayonni katta ko'chasini asfalt qilishamiz, uzoq qishloqdan asfalt qilishni boshlasak, o'sha yerga nur kiradi, baraka kiradi, yo'l bo'lsa harakat boshlanadi. Men yechim bilan kelganman, albatta ichimlik suvida keskin o'zgarish bo'ladi. 721 ta mahallada nima qilishimiz kerakligini chuqur izlataman. Farzandlarimizni maktabgacha ta'limni 100% qilishimiz kerak. Xalq ta'limini eng obro'yli odam Domla muallim bo'lish kerak. Farzandlarimizni o'qitsak, oldimizdan chiqadi. Bolamizning miyasidagi boylik bizni boqadi. Hammamiz uyg'onishimiz kerak. Albatta. Uyg'onmasak bo'lmaydi. Manfaat berayotgan ishni qilishimiz kerak. Manfaat har bir mahallani o'zini manfaati bor. Har bir rayonda o'zini manfaati bor. Yo'limiz to'g'ri. Bir-birimizga mehrimizni oshirishimiz kerak. Ana shunda xonadonda ham, mahallada ham barakasi bo'ladi, yurtimizda ham barakasi bo'ladi. Prezidentimiz hozir bizlar bilan uchrashganda tomorqadan foydalanish bo'yicha tavsiyalarni berdi. Har bir xo'jalikdagi fuqarolar o'zini xonadondan daromad olish manbayini aytib o'tib ketdi. Biz bundan juda xursandmiz. Bizlarga hozir shunchalik imkoniyatlar yaratib berdiki, mana biz issiqxonalarni qurishimizda imtiyozli kreditlar oldik. Maktabda o'qituvchi bo'lib ishlayman. Yer uchastkalarimda limon ekkanman, 4 sotiq joyda. Albatta limon bilan birgalikda apelsin, mandarin ekkanman. O'shani daromadimdan mana farzandlarimni hozir oliy ta'limga o'qityapman. Uyimdan oladigan daromadlardan foyda qilyapman. Bu o'zimni ish faoliyatimdan keyingi qo'shimcha daromadim hisoblanadi. Davlat rahbari e'tiboridagi navbatdagi masala. Kattabog' misolida viloyatdagi barcha mahallalarning infratuzilmasini yaxshilash, odamlarning hayotiy muammolarini hal etish. Shuningdek, prezidentimiz ushbu mahallaga tashrifi chog'ida surxondaryolik shijoatli, faol xotin-qizlarning tashabbusini qo'llab-quvvatladi. Nima muammolaringiz bor? Nima niyatingiz bor, qani? Meni muammom yo'q. O'zimda oilamdan bolalarimga, katta o'g'limga Anordizdan o'tgan yil bitta kovlik mashina olib berdim. Ana ko'rdingiz. Ikkinchi o'g'limga Damas olib berdim. Nasib bo'lsa, bu yil kishidan uchinchi o'g'limga Kenjaga olib beraman degan niyatim bor. Hayyor, Anorlarga Xudoga shukr, Xudo baraka berdi, nur bergan. Hamma joy sog'irsa, bizdan sherovatimizga bor. Anorimiz yaxshi. Mana endi sizni misolingizda mehnat qilsa, Surxondaryoni sherovati ham 3 ta mashina olsam bo'lar ekan. Bitta niyatim bor. Uy bog'chasi ochish bir 20 ta bolani 50 taga ko'rsatasiz. 50 taga ruxsat beraman. Mana bugun do'stlar ruxsat beraman. Agar shuni ochsangiz, mana siyosatimizni amalga oshirgan bo'lasiz. 50 kishilik ochasiz. Bo'ldi mana. Xolikman, oliy ma'lumotda. Mingdan ming sizga rahmat. Sizga kredit ham beramiz, imkoniyat ham yaratib beramiz. 50 ta farzandimni tarbiya qilib bersangiz, men sizga o'rdim beraman. Bu mana farzandim. Kattabog' mahallasidagi muloqotda prezidentimiz Surxondaryo viloyatida yaqin istiqbol dagi yangilanishlar, odamlar hayotida o'zgarishlarga sabab bo'ladigan dolzarb masalalarni hal etishdi. Barcha birdek tashabbus, g'ayrat, shijoat, fidoilik ko'rsatishi muhimligini alohida ta'kidladi. Davlat rahbari ushbu xonadonda usta anorchilarning tajribalarini tomorqaga tushib, o'zi ko'rdi. Siz tasvirda ko'rib turgan Sheroboddagi 107 gektar maydonda 3 yil avval hech narsa yo'q edi. Past rentabelli yer bo'lgan. Bugun esa u katta daromad keltiradigan qimmatli maydonga aylandi. Issiqxona atrofida qishloq bozor, Qulluqsho, Nabog, Hojakiya qishloqlari joylashgan. 3 yil avval mazkur hududlarda birgina kichik tekstil sohasidagi ishlab chiqarish bo'lgan. Aholi asosan markaz Termizdan ish izlagan yoki chetga ketgan. Davlatning e'tibori sabab bu hududda odamlar hayoti o'zgarmoqda. 2019 yil mart oyida davlat rahbariga 24 gektarlik uncha katta bo'lmagan loyiha taqdim etilgandi. Prezident faoliyatni kengaytirish, logistika xizmatini tashkil etish, qadoqlashni yo'lga qo'yish bo'yicha topshiriqlar bergan edi. Mana 2 yil avvalgi topshiriqning bugungi mevasi.
Prezident Shavkat Mirziyoyev mazkur kompleksga tashrif buyurdi. Davlat rahbari issiqxona imkoniyatlari bilan yaqindan tanishdi. Uning maydoni 57 gektar. Bu yerda 10 blokda pomidor, bodring, bulg'or qalampiri, baqlajon kabi sabzavotlar yetishtirilmoqda. Ekinlar tomchilatib sug'oriladi. Issiqxonada gidroponika usulida bulg'or qalampiri ham yetishtiriladi. Gollandiyaning rejednavi ko'rib turibsiz, bir xilda yetishadi. Bitta ko'chatdan 7 kilogrammgacha hosil olish mumkin. Ayni paytda dunyo bozorida uning 1 kilogramm narxi 4 dollar, qishda esa u 8 dollargacha ko'tariladi. Issiqxonada pomidorning Pink Paradise navi ekilgan. U o'zining ta'mi shirinligi, suvliligi bilan alohida ajralib turadi. Ayni paytgacha 600 ming dollarlik pomidor Rossiyaga eksport qilindi. Ayni vaqtda issiqxonada 270 nafar aholi ish bilan band. Bu yerda yana 150 nafargacha mavsumiy ishchilar ham mehnat qiladi. 2 yarim yil bo'ldi bu yerga ishga kelganimda. Men bu yerga ishga kelganimda oldiniga oddiy ishchi edim. Keyin ishimni ko'rsatib, brigadir bo'ldim. 3 farzandim bor. Kichkinam bog'chaga bora, o'rtancha qizim 1 sinfga bordi, 7 yoshda. Eng kichkinam 5 yoshda. Oyligi qanaqa bu yerda? Oyligim yaxshi. 2 million oylik olaman. Bundan qolgan boshqa ayollar ham kelgan. Bor. Ha, men olib kelganman hammasini. Qishloqdan nechta? Qishloq bozordan 10talari bor. Mana shu tiklisa qurilgani beri bekorchi ayollar qolmadi. Hammasi, hammasi ish bilan ta'minlanib, mana hozirgi kunda ishlab yuribdi. Qancha baqlajon olasizlar bir kunda? 3 tonna, 4 tonna, 6 tonnagacha boradi. Bunga mexanik nazar tegmaslik kerak. Sayda aka, kelajakdagi niyatlaringiz qanaqa? Kelajakda niyatim mana shu yerga ishlab, o'rganib, agronom bo'lmoqchiman. Prezident sabzavotlarni ko'zdan kechirar ekan, sifatga alohida e'tibor qaratish lozimligini, dunyo bozoridagi ehtiyojni o'rgangan holda talab katta bo'lgan mahsulotni savdoga chiqarish, qo'shimcha qiymatni o'ylash, qadoqlash, qayta ishlashni kuchaytirish bo'yicha topshiriqlar berdi. Ma'lumki, Surxon diyori azaldan anor yetishtirishda boy tajriba to'plagan, biroq vohaning asosiy maydonlarida paxta, g'alla va boshqa donli ziroatlar, oziqabob ekinlar yetishtirilgani sababli anor asosan aholi tomorqalarida parvarishlangan. Bu mevani yirik maydonlarda yetishtirish e'tibordan chetda qolgan edi. Bugun Sherobod tumani mirishkorlari anorzorlar tashkil etib, uni serdaromad sohaga aylantirish yo'llarini izlamoqda. Bu jarayonda dastlabki qadam Sherobod anor Impex mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan anor klasteri tashkil etildi. Davlatimiz rahbari qayta ishlash va qadoqlash korxonasi faoliyati bilan ham tanishdi. Loyiha qiymati 5 million dollar. Qayta ishlash va qadoqlash uskunalari Janubiy Koreya va Sloveniya davlatlaridan keltirilgan. Ko'rib turibsiz, Koreyaning aqlli texnologiyasi u mahsulotni o'zi saralaydi. Birgina pomidorni 35 turga ajrata oladi. Uskuna bir vaqtning o'zida mahsulotni ham rangini, hajmini va vaznini aniqlay oladi. Korxonada yiliga 6000 tonna mahsulot qadoqlanadi. 2000 tonna sharbat ishlab chiqariladi. 70 ta ish o'rni yaratilgan. Biz anor sharbatini ishlab chiqarishni rejalashtirdik. Buning uchun texnologiya Sloveniya davlatidan olib keltirildi. Bu texnologiya bizga 100% tabiiy anor sharbatini ishlab chiqarishga yordam beradi. Brand, marketing va dizayn ustida biz koreys hamkorlarimiz bilan birgalikda ustida ishladik va sentyabr oyidan boshlab Surxon brendi ostida anor sharbatini ishlab chiqarishni boshlaymiz. Shu yerning o'zida prezident Shavkat Mirziyoyevga Surxondaryo viloyatida mevali bog' va uzumchilik hamda issiqxona xo'jaligini rivojlantirish loyihalari taqdim etildi. Davlat rahbarining topshirig'iga asosan ayni yo'nalishni rivojlantirish uchun 100 million dollar mablag' ajratiladi. Endi sektor rahbarlari mutlaqo boshqacha ish tizimiga o'tadi, dedi prezident. Davlatning vakillari mana shunday katta klasterlar bilan xalq o'rtasida ko'prik bo'ladi. Sherobodda 74 ta mahalla bo'lsa, har birining ichiga kiradi. Odamlarning qiziqishiga ko'ra taklif beriladi. Mahsulotni qabul qilib oluvchi klasterlar bozorni o'rganadi. Eng talab yuqori bo'lgan tovarga buyurtma beradi. Tomorqa oziq-ovqat degani yer kambag'allikdan qutqaradi, yer odamni boqadi. Eng asosiysi to'g'ri taqsimotda, dedi davlatimiz rahbari. Sherobodliklar yer bilan tirlashmoqda. Anorning eng zo'rini yetishtiryapti. Ular harakat qilyapti, intilyapti, izlanyapti. Ko'zni quvnatadigan mana bunday klaster esa niyatlar ro'yobining debochasidir. Davlatimiz rahbari tashrif buyurgan navbatdagi manzil Angor Surxon g'ururi klasteri bo'ldi. Dalaning umumiy yer maydoni 11360 gektar bo'lib, 4656 gektarda paxta, 4871 gektar yerda g'alla va 317 gektar maydonda boshqa turdagi sabzavot va dukkakli ekinlar parvarishlanyapti.
Prezidentimiz viloyat va tuman mutasaddilari, fermer va olimlar bilan suhbatlashar ekan, yer unumdorligini oshirish, ilmiy tadqiqotlar ko'lamini yanada kengaytirish lozimligini ta'kidlab o'tdi. Sohada yaratilgan sharoit va imkoniyatlardan samarali foydalangan holda joriy yil dalalarga paxtaning Surxon 14, 5 qahramon va Termiz 202 navlari ekilgan. Rejaga ko'ra har gektardan o'rtacha 40 sentner, jami 18623 tonna paxta hosilini yetishtirish bo'yicha shartnoma tuzilgan. Surxondaryo O'zbekistonning janubi hisoblanadi. Quyoshli yurt, juda issiq, nisbiy namlik ham juda chatoq. Paxtani yaxshi hosil olish uchun o'sha normal 35-34 gradus temperatura, 30% dan kam namlik bo'lmasligi kerak. Havo nisbiy namlik bizda 6-7% ga tushib qoladi. Bunday sharoitda o'rta tolali paxtalar bu issiqqa, bu sharoitga chidash bera olmaydi, hosilni tashlaydi. Shuning uchun olimlarimiz ingichka tolali paxta navlari bilan ishlagan. Jahondagi 75 ta davlatning ichida 4 ta davlatda ingichka tolali paxta yetishtiriladi. Shuni ichida biz o'tgan yili shu klaster tolasini 2400 dollardan sotdi. Ya'ni o'rtacha tola uzunligi pastki chanoqdan tepagacha 36 mm bo'ldi. Biz shuni 38 mm yetkazishimiz kerak, 38-39 ga. Bu texnologiyadan endi biz buni, demak, nav yaratildi, agrotexnologiya ishlab chiqildi. Endi biz to'proqda juda katta miqdorda fosfor kaliy bor, o'simlik tomonidan o'zlashtirilmaydigan. Biz kelgusida bu yerda siderat almashlab ekishni joriy qilamiz. Mana shu masalalar bo'yicha bugun yurtboshimiz yarada mustahkamlash, yuqori darajada sifatli tola va paxta ishlab chiqarish bo'yicha bizlarga juda ko'p topshiriqlar, maslahatlar berdilar. Mana shu maslahatlari asosida biz ishni yana ham chiroyli qilib tashkil qilsak, demak, bizlarning ishimiz, iqtisodimiz yaxshi bo'ladi. Davlatimiz rahbari kunning qoq o'rtasida havo harorati 40 darajadan yuqori bo'lishiga qaramasdan dalalardagi ekinlarni ko'zdan kechirib, yangi navlarning ustun jihatlariga alohida urg'u berdi. Shuningdek, hosil unumdorligini oshirish va resurslarni tejash maqsadida zamonaviy texnologiyalarni yanada keng joriy etish masalalariga to'xtalib o'tildi. Hozir bu yerda mexanizator, suvchi, agronom va issiqxona xodimlaridan iborat jami 966 ta ish o'rni yaratildi. Ish samaradorligini oshirish uchun 50 ta chopiq traktori, 31 ta haydovchi traktori, 11 ta g'alla o'rish kombayni hamda 420 ta boshqa agregatlar mavjud. Davlatimiz rahbari bu yerga keltirilgan zamonaviy texnikalarni ham e'tibordan chetda qoldirmadi. Ularning imkoniyatlari bilan yaqindan tanishdi. Prezidentimiz kombaynni shaxsan o'zi boshqarmoqda. Zamonaviy kombaynlarni sinovdan o'tkazgan prezident ushbu texnikalarni keng joriy qilish bo'yicha o'z tavsiyalarini berdi. Shuningdek, har bir hududning iqlim sharoiti va imkoniyatlaridan kelib chiqib, o'z navi bo'lishi lozimligini davlat rahbari ta'kidladi. Ingichka tolali paxta yetishtirish borasidagi tadqiqotlarni yangi bosqichga olib chiqish maqsadida alohida institut tashkil etish lozimligi aytib o'tildi. Bu albatta birinchi navbatda shu viloyat uchun mos bo'lgan yangi ingichka tolali g'o'zanovlarni yaratish, ularni urug'chiligini, birlamchi urug'chilikni tashkil qilish hamda uni yetishtirishni, agrotexnik tadbirlarni ishlab chiqishni beradi. Mana aytyaptilar, oddiy til bilan agar sizlar deyaptilar, shundan qo'shqator ekib 70 sentner paxta oladigan bo'lsangizlar, men ortiqcha yer maydonini olib, oziq-ovqatga, xalqqa oziq-ovqat mahsulotiga yetishtirishga beraman. Bu mani katta orzuyim deyaptilar. Chunki har bir qarish yerdan agar biz samara olsak, u yerda ham iqtisodiy daromad bo'ladi, ham yetishtirgan mahsulotni sifati bo'ladi. Ikkinchidan, paxtachilikni rivojlantirishda tuproq unumdorligiga ahamiyat berish kerakligini, buning uchun siderat o'simliklarni ekish, siderasiyani yo'lga qo'yish bo'yicha ham topshiriqlar bo'ldi va Qishloq xo'jalik vazirligi bunga bevosita mas'ul. Biz klaster rahbari bilan ham gaplashib oldik va biz tez kunda tegishli qaror loyihasi kiritamiz va albatta bizda paxta seleksiyasi, urug'chiligi va yetishtirish agrotexnologiyasi ilmiy tadqiqot instituti va uning filiallari bor. 3 ta filialda ingichka tolali g'o'zanovlari seleksiyasi yo'lga qo'yilgan hamda bosh institutda ham ular barcha shu birlamchi materiallari, mutaxassislarni shu yerga jalb qilgan holda ham bu yerda ingichka tolali navlarni yaratish agrotexnikasi birlamchi urug'chilik bilan birgalikda kadrlar masalasi ham bu yerda yechilib boradi. Buni biz albatta yo'lga qo'yamiz.
Bugunning o'zida prezident Shavkat Mirziyoyev Termiz tumanidagi aerotom chegara bojxona postini ham borib ko'rdi. Ma'lumki, bu inshoot O'zbekiston bilan Afg'oniston o'rtasidagi yagona o'tkazish punktidir. Mamlakatimizning Afg'oniston umuman Janubiy Osiyo davlatlari bilan savdo-iqtisodiy aloqalari jadal rivojlanmoqda. Mazkur bojxona posti shunga yarasha zamonaviy qilib qayta qurildi. O'zbekistondan chiqish va Afg'oniston tomonidan yurtimizga kirish yo'nalishida pasport nazorati va bojxona ko'rigi zallari barpo etildi. Davlatimiz rahbari ushbu yangi majmualarda yaratilgan sharoitlarni ko'zdan kechirdi. Chegara bojxona posti raqamli O'zbekiston 2030 dasturi doirasida eng zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan. Masalan, Z-Portal rusumli ko'rik majmuasi avtotransport vositalarini uch tomondan suratga olish salohiyatiga ega. Shuningdek, unda radiatsiya miqdori minimal bo'lib, haydovchi mashinadan tushmasdan turib, xizmatlardan foydalanishi mumkin. Bu esa 1 soatda 200 tagacha avtotransportni o'tkazish imkonini beradi. Yurtimizdagi boshqa bojxona postlarida bunday quvvat soatiga 20 ta. Umuman, chegara bojxona postida bir kecha kunduzda 2000 nafargacha yo'lovchiga xizmat ko'rsatilishi mumkin. Yana bir o'ziga xos jihati aerotomda bir yo'la 3 xil poyezd, avtotransport va fuqarolarga xizmat ko'rsatiladi. Bugungi hayotimizga bu ma'qul, lekin dunyo soat sayin o'zgarmoqda. Bu yerda situatsion markaz bilan birga tahlil markazi ham bo'lishi zarur. Iqtisodiy manfaatdorlikni oshirish va xavf-xatarlarning oldini olish bo'yicha yangi takliflar berib borish kerak, dedi davlatimiz rahbari. Termizga oqshom cho'kkaniga qaramay, davlat rahbarining tashrifi davom etmoqda. Bu haqda keyingi dasturlarimizda to'liq xabar beramiz.